assalomu alaykum birodarlar zararsiz semirmoqchi bo'lgan inson uchun без trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun samun red jenshin jenshin mahsulotlarini taklif qilamiz bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi bir oyda kamida 12-15 kg gacha yoki 7-10 kg gacha semirtirib beradi moskva hamda sankt peterburg shaharlarida metrogacha доставka boshqa shaharlarga чerez pochta bemalol videoni ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin salomat bo'ling assalomu alaykum ukraina tashabbuslari global tus olmoqda ukraina prezidenti vladimir zelenskiy dabos shahrida bo'lib o'tgan tinchlik formulasi bo'yicha davlat rahbarlari maslahatchilarining uchrashuvi kiyev tashabbuslari asta sekin global tus olayotganini tasdiqlashini aytdi bugungi kunda yig'ilishda saksondan ortiq davlat va xalqaro tashkilotlar vakillari ishtirok etmoqda nafaqat yevropa va shimoliy amerikadagi odatiy hamkorlarimiz balki lotin amerikasi afrika osiyo va okean davlatlari ham men bu ishimizga ishtirok etayotgan har bir rahbar har bir davlatdan minnatdorman o'z ishtiroki bilan ular yer yuzida qoidalarga asoslangan dunyo tartibini istiqqonsiz tiklash zarurligini tasdiqlaydi deydi zelenskiy ukraina prezidentining so'zlariga ko'ra rossiya rahbariyati o'zlarini zo'ravonlik terror yolg'on va shafqatsizlik orqali qandaydir yirtqich dunyo tartibini o'rnatishga qodir deb o'ylaydi aynan mana shu qotillarning ishonchini biz hozir birgalikda kamaytirmoqdamiz bugun shvetsariyadagi uchrashuv malta saudiya arabistoni va daniyadagi uchrashuvda bo'lib o'tgan ishlarni davom ettirmoqda men bo'lib o'tgan munozaralar bo'yicha jamoamizdan ukraina jamoasidan batafsil hisobotni kutaman deydi zelenskiy shuningdek zelenskiy ruminiya bilan xavfsizlik kafolatlari bo'yicha muzokaralar boshlanganini qayd etgan ma'lumot uchun 15 yanvar kuni zelenskiy shveytsariya konverensiyasining prezidenti volla ahmed bilan uchrashish uchun bernga borgan